Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun seshanba kuni 1-noyabr. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani saroydamiz, Shovonda. Sherzodjon do'stimizni qo'y fermerlariga kelganmiz. Bugungi desyomkamizda 14 bosh tish buzgan yo'q-a bolar, a? Tish buzmagan qo'zlar bor ekan. Qayerdagi bular do'stim? Tojikistondan keltirilgan 14 bosh qo'zi qo'chqorlar bor ekan. Eng oldi nechilar keldi deysiz? 86 kilo. 86 kilo tortdingizmi? 86 kilo kelibdi. Ana shu qo'chqorlar chiqdi. Mana 86 kilo chiqdi. Eng past nechilar chiqdi? Eng past 66 kilo, 65 kilo shunaqa atrofida. 65 kilodan 80 dan oshib ketdi, qarang mashalloh. Lekin qo'chqorlarimizning bo'yi ham uje 90 ga yaqin ekanda. Chini ko'rsatingchi. Mana shularni hozir chiroyli qilib syomka qilib, narxini yoritib beramiz. Qo'chqor olib boqaman degan akalarimiz bo'lsa, 5 oy 6 oy emas, tez fursatda yetiltirib sotaydi degan akalarimizga mashalloh qo'zi ekan haqiqatdan ham. Kutib shunaqa qarang ularni. O'ta zo'r ekan, ha. O'shanaqa akalarimiz bo'lsa, mana qo'chqorlar zo'ridan bor. 5 oy boqmaysa 3 oyda yetiladi bular. Chi buzsa bo'ldi-da. Urug' bopagana bunisa, shuni qanchaga berasiz urug'qa? O'zini olsa. O'zini aytingchi. Kelishamiz-da o'zini. Jonov dumbalarni qarang buni. 14-tasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa 3700 dan o'tib beramiz. 14-tasi bitta joyga bo'lsa. Mana shuni o'zini qanchaga berasiz? Sizdan terib olaman deysizsa. Mana shu yoqdi menga. Mashimi? Hali 10-15 ta qo'yib bor akalarimiz, qo'chqorim uje 3 yildan beri yuribdi deganlar bor-da. Oldin aytibman, zo'r ekan-da. Qo'chqorni sotib almashtirib olaman deydiganlar bo'lsa qanchaga berasiz shuni? 4 millionga beraman. Bo'lishi-ya? Mashalloh, qo'chqorimiz zo'r ekan-da, janob. Hurmatli obunachilar, ishqvozi bo'lsa urug'qa tavsiya qilaman mana shuni. Rangi ham turishi ham, kallalari ham, orqalari ham mana shu zo'r ekan. Bitta-bitta bir dona ichida bo'yi pastrog'i bor. Qo'zi ekan haqiqatdan ham, ha? Men bular ikki tish debman men. Kelib sizga aytdimmi, bular ikki tishmi dedimmi sizlarga? Bular qo'zi, bari qo'zi. Mashalloh. Bular yemda usilinda turganmi yo yengil yeb turganmi yem? Yengil yegan, usilinda yemda haligi boqilmagan. Boqilmagan-da. Zo'r emas, sifati zo'r ekan haqiqatdan ham. 2 million 700 dan optimga. Ha? 3 million 700 dan astag'firlar. 3 million 700 desa, mana qorasiga qiziqqanlar jonivor ey. Qo'zi bular tishini yangi yildan keyinga buzadi. Oldini qarang mana mashina. Oldini qaranglar hurmatli obunachilar. Qo'chqorlar zo'r ekan ama. Baribir. Yengil qilib berasizmi har kamitib? Kamitib beraman. Hammasini bitta olaman desa yengil bo'ladimi? Do'stim. Yengil bo'lan bitta olaman desa hammasini yengillatib beramiz. Bitta qorada turgan hammasi, ha? Bitta qora. Süzüşüm netmeydi Huda xolasa. Qalaşı başdan saqmaydı. Gəl ya. Oldu 80 neçə kilo dedi? 86 kilo geldi. 86 kilo. 86 kilo gəcə gəlir. Mana uruq qaytgan qoşqanı hörmətləmişlər. 75-dən aşıq məşq qoylar ham. Kilosu? Kilosu aşıq. Kəsə tortib göstərib verə bilərsən? Tortib mən göstərib verə bilərəm. İşqvazı bolsa, işənməy deyənlər bolsa, kəsəsiz tortib göstərib verə bilərsən. Narxını kəlişə bilər. 10 gün, bir həftə emas. 10 gün cavab. Garantiya verəndə. Yebiçigə 10 gün garantiya ekan. Ana qoşqanlar. Ishqvoz bo'lsa, akalaringiz, tanish bilishlar qo'yga qiziqadiganlar bo'ladi va har bitta odamda o'rtog'i bo'ladi. O'shanga patlisa qo'yadilar. Kimdir xabarda bo'lmay qolishi mumkin. Lekin uruqqa mana tavsiya qilaman. Yoqdi menga juda. Uzunligi, bo'yni, kallasini tuzilishi, dumbalari hamma joy joyida ekan. Mashalloh. Qo'ylar lekin ikki tish qo'chqariga o'xshab, bo'ylari juda katta ekan. Qo'zib ham mana. Maşallah. Hatta qo'zi da. Gap yo'q. Muqqanga rahmat, lekin shu darajaga chiqib kelgan odamga rahmat. Lekin uruqqa bitta oladigan bo'lsa, hayajon aytib keting degan akalarimiz bor edi. Mana bular shohligi, zo'r ekan, shohli ekan. Lekin buni haligi number 1 desa ham bo'laveradi. Xudo xolasa ikki tishga chiqsa bu apshikot bo'lib ketadi. Agar qo'yga qo'shilsa, yana ham yoyilib zo'r bo'ladi. Bildan keyin 500 dollarga sotsangiz bo'laveradi uruqqa mana shuni. O'zgacha ekan. Mabodo aytib qolsam, mana shu qo'ydi berasan? Beraman. 4 millionga beraman oldingi odam bo'lsa. Mana. Yo'q, yo'q. Ikkita oyog'ida oqib bor ham bor ekan ichida. O'rtoq ular sog'lig'idan iloji yo'qmi? Sog'lig'i sotildi, ana qorada turibdi. Sotib oldingizmi? Sotdim. Qayerga ketdi? Anjonlik bitta xo'jakamiz bor ekanlar, shu bozor olamidan bizni yozdan bir kuzatib yurar ekanlar. Aha. Uka, imkoniyatim yo'q edi, imkoniyat bo'ldi dedilar. Yaxshi xo'jak inson ekanlar, o'zlari chetda ekanlar. Nechta sotdingiz? 12ta. 12tasini, ha? Ha, 4 tish, 2tasi 6 tish, 12ta. Hammasini bir joyga sotdik. Agar zakaz bersa, olib kelaverasa, qo'zoqlardan, ha? Ichkari turibdi, sog'liqlari buni. Sog'liqlari ichkarida turibdi ekan, sotilibdi ular.
Lekin qo'ylari mavla zo'r ekan. Bitta olib boqadigan akalarimiz bo'lsa 14 bosh, xudo xolasa 3 million 700 ming so'mdan kamini qilib berishamiz deyishdi. Telefon nomlari 93 003 4040. Sherzodjon mana shu yigit bilan tanishinglar. Telefon qilib kelar. Hammasi narsa qaygacha bepul dastavkasi? Toshkentgacha. Toshkentgacha olib berasiz, ha? Toshkentgacha olib beraman, bepul. Toshkentgacha. Agar ichidan bittalab, ikkitalab oladiganlar chiqsa, qanaqa narx bo'ladi? Narxi 37 ning tepasiga bo'ladi, Hayotbek. Buni lekin pasi 37 dan pastlari ham bor. Ha. Pasi ham. Ha. Misol eng kichkinasini olaman deyishadigan bo'lsa, 33-34 dan beraman. 33-34 dan eng kichkinasini olaman. Eng kichkinasini olaman deysa. O'zingiz tanlab bering desa. Ha, o'zingiz tanlab bering deysa. O'zimiz tanlab olamiz deyishadigan bo'lsa, 37 ning ustiga yurishadi. 37 ning ustiga yuradi. Lekin mana bitta men tanlagan 4 dedingiz-a? Ha, 4 million. Chin 37 ga bera olmaysizmi? Zo'r ekan. Savollarni ham bir qisqacha ko'rsatib qo'yamiz. Savollarni xudo xolasa sotilibdi. Lekin qo'chqonlarni yem yeb turgan bo'kib qolmaydi, boshqa bo'lmaydi. Sirasi telefon qilib olib uzoq ushab uzab kelsa 3 oy. 3 oy ichida yetiladi xudo xolasa. Chi buzib yuborsa bo'ldi, toshga kelaveradi-da. Agar yo'q, uzoqroq boqaman desangiz, qurbonlikgacha boqsangiz, kamida 130 kg tirik vaznda qo'chqonga aylanadi. Shu holatda ham 80 kg dan oshiqda yashayapti oldini. Bu degani qurbonlikgacha ancha bor, ungacha 130 kg dan oshib ketadi. Bular tepasiga kelib ko'rib olibsin qo'yib. Telefondan ham boshqacha ko'rinadi qo'ylar tepasida. To'g'ri, telefonda kichina ko'rinyapti-da baribir. Kelib ustida savdoni qilsangiz undan boshqa gap. Ishonmasangiz taroziga tortib beraman deyapti. Kelib taroziga qo'yib, har bittasini qo'yib agar bitta ikkita oladigan bo'lsangiz taroziga qo'yib berishadi. Tirik vaznini ko'rib olasiz. Ha, tirik yog'inligini ko'rsatib beraman-da. Ko'rsatib beraman. Vesni ko'rsatib beraman. Lekin kiloga qo'zi sotmayman. Kiloga sotilmaydigan faqat masni ko'rsatib beradi. Savollarni bir qisqacha ko'rib bo'lsak bo'ladimi? Ha? Telefon qilaverasiz, lekin qo'chqonlar zo'r ekan, tavsiya qilaman. Ishqozlar bo'lsa, oylar like bosib qo'yinglar. Savollarni bir ko'ramiz hozir. Bismillah. Hurmatli obunachilar, savollar mana. 4 tish, 6 tish. Bo'g'oz mı bular? Bo'g'oz mı? Bo'g'oz, hammasi naq bo'g'oz. 4 tish, 6 tish. Dekabr yanvarga o'tib o'tmay tug'adi hammasi. Dekabr yanvarga o'tib o'tmay tug'adi. Sir bo'lmasa nechta dedingiz? Bular 12 ta. Qanchaga ketdi qo'yg'iz yo'g'i? Bularda ozaganmiz endi bozor olamini pastdan, endi kiraversin, kiraversin. Bozor olamini pastdan kuzatib yurar ekanlar. Aha. Shuning uchun sizdan kuzatib yuraman dedilar. 27 yarimdan bir joyga hammasini berib yubordi. 2 million 750 mingdan. Dastavkasi bilan. Dastavkasi bilan. Anjonga ketdi. 2 million 750 mingdan Anjonga sotilibdi. O'zi bulardan chiqarish niyati bor, sotilib bo'libdi-da. Shuning uchun qo'chqonni o'zini chiqaryapmiz. Bular sotilib bo'lgan. Agar yana shunaqa savollar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Nomlarini aytib o'tdik. O'sha bir xil ekan, ham uchidan kemtiga bor ekan hammasini, ha? Ha. Ichida 4 ta sariq bor ekan, qolgani kashtanagan jonivorlar. Qo'ylarimiz ham dikki ekan, dikki. Bo'ylari 90 dan baland savollarda. Shunaqa. Shunaqa savollar kerak bo'lsa, Sherzodjonga aloqaga chiqasizlar, qilib berishar xudo xolasa. Uji bular ham kelgandi, semga qilishimiz kerak edi. Mana ular bilan qo'shib sotilib ketib qoldi. Endi nasib ekan, buni o'zini chiqarib qo'yamiz. Ishqozlar uni ham ko'raverasizlar. Qo'chqonlarimiz rasiy yemga tayyor. Sirasi usulini ravishda boqsangiz, baliq bo'lib ketadi. Sog' bo'linglar, shuning bilan video semkamiz o'zini qaysiga ketdi. Xato kamchiliklari bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar. Amani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar.